Fuqaro Ro'zixon Abdurahmonovaning yuklari bojxona nazoratidan o'tkazilganda, uning buyumlari orasida yo'lovchi bojxona deklaratsiyasida va xodimlarning og'zaki so'rov paytida ma'lum qilmagan holda Redmond nomli elektr plitasining ichki texnik qismlari orasiga telefon apparatlarini bojxona nazoratidan chetlab olib kirishga uringan ekan. Ana shunday holatlardan yana biri Qirg'iziston Respublikasidan piyoda kirib kelgan fuqaro Sodiqov Avazbek Muxtorjonovichning yuklari ham bojxona nazoratidan o'tkazilganda, uning buyumlari orasida sumkasidagi yo'lovchi bojxona deklaratsiyasida ko'rsatilmagan termosi tekshirilganda, uning ichiga choy damlash o'rniga xorijda ishlab chiqarilgan umumiy qiymati 2.600.000 so'mlik USB fleshkalar va telefon ekranlari mohirlik bilan yashirilganligi fosh bo'ldi. Ayni shu kuni mazkur bojxona kompleksi orqali kirib kelgan Qahramon Abdurahmonov ham qing'ir rejalarni amalga oshira olmadi. Ushbu shaxs yo'lovchi bojxona deklaratsiyasida va bojxona xodimlarining og'zaki so'rov paytida ma'lum qilmasdan turib, bir dona elektr isitish plitasi ichiga umumiy qiymati 1.170.000 so'mlik telefon apparatlari hamda bolalar o'yinchog'i bo'lgan spinnerlarni noqonuniy ravishda olib kirishga uringan paytida bojxona xodimlari tomonidan to'xtatib qolindi. Bojxonachilarni chalg'itish maqsadida yuqoridagi kabi nayranglarni boshqacha usullarni qo'llayotgan fuqarolarimiz ham uchrab turibdi. Ya'ni fuqaro Abilova Dilnozaxon Tolibjonova tomonidan Feberlik firmasi tomonidan ishlab chiqarilgan jami qiymati 16.912.300 so'mlik 31 xil turdagi 194 dona pardozandoz tovarlarni Qirg'iziston Respublikasidan olib o'tayotgan fuqarolardan dastlab bojxona chegarasiga kirmay turib, bir donadan tarqatib, so'ngra bojxona nazoratidan o'tgach, birma-bir yig'ib olayotgan vaqtida ushlandi. Fuqaro Umidaxon Isoqova qiymati 1.100.000 so'mlik yosh qizlar va bolalar jenferlarini Qirg'iziston Respublikasidan o'tayotgan fuqarolardan yig'ib olayotgani yetmaganda, Dilnozaxon Abilovadan parfyumeriya mahsulotini olib, o'z yuklari bilan bojxona chegarasidan o'tkazayotgan vaqtida ushlandi. Mazkur holatlar yuzasidan ushbu huquqbuzar shaxslarga nisbatan tegishli bayonnomalar rasmiylashtirildi hamda viloyat bojxona boshqarmasi tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. 2017-yilning o'tgan davri mobaynida Andijon viloyat bojxona boshqarmasi xodimlari tomonidan aniqlangan 512 dan ortiq bojxona qoidabuzarliklari natijasida qiymati salkam 2 milliard so'mlik tovar moddiy boyliklarining noqonuniy olib o'tilishiga chek qo'yildi. Eslatib o'tamiz, jismoniy shaxslar tomonidan O'zbekiston Respublikasi hududiga tovarlarni aksiz solig'i solinmasdan, shuningdek, o'z ehtiyojlari uchun olib kirishning belgilangan me'yorlariga ko'ra, qo'shni chegaradosh mamlakatlardan tovar moddiy boyliklarini 10 AQSh dollari ekvivalentiga teng miqdorda olib kirilishiga ruxsat etiladi.